Assalomu alaykum, qadrli zamondosh telekoruvchilari. Xabaringiz bormi? Shu zamondosh saytining o'ng tarafdagi anonsda biz Taraqqiyot partiyasi Markaziy kengashining a'zosi Abdujabbor Ismoilov bilan suhbatlashishimiz haqida xabar bergan edik. Mana bugun u kishi bilan hozir studiyada, zamondosh telestudiyasida suhbatlashib o'tiribmiz. Albatta biz bu ramziy ma'noda zamondosh telestudiyasi deb aytyapman, chunki Abdujabbor aka Rossiyani Krasnoyarsk shahrida, men esa Niderland qirolligini yana bir boshqa shahridamiz. Lekin bugungi suhbatga Abdujabbor akani taklif etganimiz bejiz emas. Tabiiyki, bir ish boshlangandan keyin odamlar undan keyin nima bo'ldi deb qiziqib turishadi. Shu jumladan Abdujabbor Ismoilov va u kishining o'sha safdoshlari birgalikda tashkil qilishgan va Rossiya Federatsiyasida ro'yxatdan o'tkazilgan Taraqqiyot partiyasining kelgusidagi ishlar nima bo'lyapti va nimalarni rejalashtirishyapti degan savollar ko'p bo'ldi. Bundan tashqari, Abdujabbor aka, o'zingiz mana shu Taraqqiyot partiyasi haqidagi xabarlarning birida shunday sharh qoldirdingizki, hozirgi kunda Taraqqiyot partiyasini O'zbekistonda ham ro'yxatdan o'tkazish uchun O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi hujjatlarni qabul qilib olganligini bildirdi. Deb aytsangiz, avvalo mana shu hujjatlarni topshirilishi to'g'risida aytib bersangiz, undan keyin yana boshqa savollarga o'tsak. Marhamat, so'z sizga. Yaxshi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Barchangizga sog'lik, salomatlik. Vaqtlaringizni ajratib meni tomosha qilganlaringizga rahmat. Endi shu joyda ozgina bizni niyatimiz o'sha Taraqqiyot partiyani ro'yxatdan o'tkazish qonuniy qilib shu jihatdan O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligiga biz murojaat qilganimizda yo'q, halicha hujjatlarni qabul qilishgani yo'q, lekin hujjatlarini qabul qilish niyatida faqat o'sha imzo to'plash kerak. 5000 kishilik, o'sha 5000dan kam bo'lmaydigan Abdujabbor aka, imzoni to'plab biz. albatta siz aytasiz bu Aha. haqda-yu, birdaniga aytib keta qolaylik, ana shu savolga ham javobi. Uzr, men sizni so'zingizni bo'ldim. Yaxshi, yaxshi. O'tgan safar shunaqangi ana shu O'zbekiston Adliya vazirligiga hujjat topshirildi, 5000 imzo yig'ish kerak ekan deganingizdan keyin o'sha ba'zi do'stlarimiz O'zbekiston sharoitida siyosiy partiyani ro'yxatdan o'tkazish uchun 20 000 imzo to'plash kerak, shu qonun bo'yicha shunaqa deyishgandi. Siz aytyapsizki, 5000 imzo to'plash kerak. Endi bu rasman sizlarga berilgan javobmi, o'sha 5000 imzo to'plash kerakligi haqidagi javob, yoki bir boshqa manbadanmi? Shunga bir aniqlik kiritish Yo, kerak. bu og'zaki aytilmagan, nima qilinmagan, o'sha rasmiy hujjat rasman bizga javob berishgan, o'sha 5000 kishidan kam bo'lmaydigan imzo to'planishi kerak. Qanaqa imzo, nima haqida, bular hammasi Adliya vazirligidan bizga rasman kelgan javob. Endi 20 000 boshqami, ulardan endi gap ochig'i men nima qilganim yo'q, o'sha rasmiy javobiga qarab Xat bor, javob o'sha 5000 aytyapman. imzo to'plash kerak degan Xatimiz bor. rasmiy xat. Xat olganmiz, rasmiy javob olganmiz. Rasmiy. Endi men sekin astalik bilan o'sha O'zbekistonda yashaydigan yurtdoshlarimizdan o'sha partiyaga qo'shilish, bizni partiyaga qo'shilish nima xohishi bo'ladigan nimalarda, endi o'shanda ham hammani emas yoki nimani emas, kelganini emas. Endi bunga ozginagina bo'lsa ham vaqt kerak. Endi ozgina deb
balkim noto'g'ri ham aytayotgandirman. Endi baribir vaqt kerak. Ya bunaqa jarayon uchun endi ozgina degani ham 1 yil bo'lishi mumkin. Yoki undan ko'proq ham bo'lishi mumkin. Endi safarbarlik ketyapti o'sha imzolar to'plab, o'sha a'zolar to'planishi uchun demoqchi sizda, to'g'rimi? To'g'ri, ha, shu imzo to'plash jarayoni boshlangan. O'zbekistondagi safardoshlarimiz tomonidan. Endi ha nima bo'ladi, nima qo'yadi, shunga endi vaqt o'zi ko'rsatadi. Endi Abdujabbor aka, yaxshi, mana aba, lekin mana shu bir tomondan mani quvontirgan narsa shuki, O'zbekiston sharoitida 20 ming imzo to'plash juda ham hali qiyin bir siyosiy partiya tashkil qilish uchun. Agar bir biznes tashkiloti bo'lganda bilmadim, ko'pchilik odamni to'plash mumkindi, lekin siyosiy partiya deyilganda har qalay bizni vatandoshlarimiz ozgina cho'chibroq qarashadi bunday masalalarga. Lekin mana 20 ming emas 5 ming o'sha imzo to'planish to'g'risida aytilgani, bu bir tomondan ozgina yengillik bo'lgan bo'lardi. Abdujabbor aka, mana sizni shu partiyani ro'yxatdan o'tkazish, umuman mana shu holatingizni kuzatib borib, mana yozayotganlaringiz, siz bilan suhbatlarimizda ko'p gaplashamiz faoliyatingiz haqida. Siz avvalgi suhbatlarimizdan birida aytdingizki, shu bizni partiyamizni shu donorlar yoki bo'lmasa nima deydi, sponsor homiylari bor deb aytdingiz. Lekin menimcha partiyaga, endi bilmadim, har doim shunaqangi homiylik qilib doimiy zimmasiga oladigan odamlar doim bo'laveradimi yoki yo'qmi? Endi savollar ko'p bo'ladi-da. Mana o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, mana Qozog'istonda man 6 oy Olmaota shahrida yashadim. O'sha joyda Jarmaxon Tuyoqboy muxolifat, Qozog'iston hukumatiga muxolifatda bo'lgan Jarmaxon Tuyoqboy, oldin o'sha Qozog'iston bosh prokuror bo'lib ishlagan, keyin Bolat Abilov degan o'sha muxolifat partiyasi liderlaridan biri bilan suhbatda bo'ldim. Ularni men endi qanchalik ayrim shu siyosatchilar aytishadiki, partiya bo'lgandan keyin u savdo-sotiq, siyosiy haligi biznes bilan shug'ullanmasi kerak deyishadi, lekin mana shu men o'zim ko'zim bilan ko'rganim, o'zim bevosita shu o'tirib, masalan shu Bolat Abilovni o'zini savdo tarmoqlari, restoran tarmoqlari bor-da Olmaotada. O'sha uni partiyasi o'sha savdo bilan, boshqa bilan, biznes bilan shug'ullanadi. Endi ba'zi vatandoshlarimiz hattoki mana xat yozishdiki, bular hammasi partiya yoki bo'lmasa shunaqangi harakatlar tuzatdi, shu xalqni hisobidan yana o'zbek xalqini tunash bilan shug'ullanadi degan bir malomatga o'xshagan gaplar ham bor-da. Mana shu jihatdan olganda sizlar nimani hisobiga partiyani faoliyatini yurgizasiz? Aha, yaxshi savol. Bizga shu mavzuda anchagina xatlar ham kelib tushdi. Qanaqa mablag', nima bu, hattoki har xil endi yaxshi gaplar, yomon gaplar, ha, ular endi bo'ladigan narsa. Endi faoliyatimizni birinchi bo'lib o'sha boshlashdan oldin, o'sha partiyani ro'yxatdan o'tkazishdan oldin endi bu yoqdagi imkoniyatlarimizdan foydalanib, endi birovni taniysiz, birovni yaxshi bilasiz, kimda imkoniyat bor, nima qilib o'sha xomiy topganmiz. Ha, o'tgan safar ham aytdim, o'sha ikkita xomiyimiz bor, yaxshi nima qilib. Lekin to'g'ri, ular endi bir marta xo'p deydi, ikki marta mayli, shuncha qilib mana oyoqqa turg'izishga, nima qilishga yordam qilyapti, rahmat. Bundan buyog'iga ham qilishi ham mumkin yoki nima. Endi ha deb to'g'ri, endi o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, endi tilamchilik qiladigan bo'lsak, u yaxshi emas. Endi insoniylik nuqtai nazaridan ham, boshqasidan ham nimadir qilib
İşimizi devam ettirmemiz gerekiyor. Şimdi şu tamamlarını oylayıp ki biz başıda kelişi olganımız o şey yığıl badalları, o şey partiyinin yüzünüz. Bu narsalardan biz büyük arkayamız. Mayla endi to'g'ri bor endi 3-4 aktivistlarimiz bor. O'sh o'zini yonidan ha ortishganini beradi. Ularga biz hech qanaqa qarshiligimiz yo'q. Shu jihatlarni o'ylab o'sha ustavimizda bor, nima kompaniyalar ochish kerak, ochish mumkin, bir qanaqadir bir ishlab chiqarish korxonalari ochish mumkin partiya qoshida. Shularni o'ylab biz hozir partiyani qoshida mana birinchi o'zi qadam boshladik. Qurilish kompaniyasini ochdik. Endi o'sha qurilish kompaniyasidan keladigan sof daromad hammasi partiyani jamg'armasiga tushadi. Endi buni kengaytirib ham boraveramiz. Keyin niyatlarimiz ham bor, nimalarimiz. Endi bu degani o'sha biz biznes bilan shug'ullanish emas yoki bir daromad qilib yo o'zimizni boyitish yoki nima qilish maqsadda emas. Partiyaniki bo'lgandan keyin endi bu topiladigan foyda, mablag' bu menga ham tegishli emas yoki boshqa bir partiya a'zosiga ham tegishli emas. Bu umuman partiyani bundan keyin qilinadigan xarajatlarga ishlatiladigan fond. Endi hozircha shu mana shu qurilish kompaniyasini ochib o'qiganimiz o'sha haqiqatda kechirasiz yana bir marta mana shu haqiqatda mana endi o'sha partiyani ustavida nizomida bor deyapsiz ana shunaqa korxonalar qandaydir yordamchi xo'jalik deyilganda har qanday oilani har qanday tashkilotda bir yordamchi xo'jaligi bo'ladi xuddi shunga o'xshab bir korxonalarni tashkil qilib undan keladigan mablag'ni o'sha partiya rivoji uchun partiya ishini rivoji uchun sarflanadi demoqchisiz endi o'sha balki bilmadim endi qanchalik to'g'ri bo'ladi mana endi sodda qilib aytiladigan bo'lsa man taraqqiyot partiyasiga a'zo bo'ladigan bo'lsam biznes bilan shug'ullanishim mumkin emasmi yo'q mumkin juda ham mumkin endi shu demak man taraqqiyot partiyasi a'zosi bo'lsam biznes bilan shug'ullansam qandaydir yaxshi daromad olsam o'shandan bir qismini ana shu partiya rivoji uchun xayriya yoki bo'lmasa bir qandaydir shu partiyani hisobiga o'tkazishim mumkindir axir yo'q bo'lmasachi mumkin endi bu degani o'sha biznes bilan shug'ullanib yuruvchi yurtdoshlarimizga ham hech kimni oldida taqiqlanmagan endi faqat bir narsa o'sha hali boshida siz aytganingiz hali o'sha Qozog'istondagi bir ikkita tangaliz endi o'sha ustavimizda ham ko'rsatilmagan biz o'sha ro'yxatdan o'tayotganda birinchi bo'lib ustavda yozganimizda endi ozginagina tortishuv bo'lib mana bu yoqda o'sha savdo sotiq bilan shug'ullanish bizni ustavimizda yo'q shuning uchun bizda faqat hozir ishlab chiqarish o'sha mayli qanaqa biznes bo'lishidan qat'iy nazar endi ishlab chiqarishni ham sohalari ko'p nimalari ko'p endi shunga qarab endi biz ham o'zimizni imkoniyatimizdan kelib chiqib o'sha hozir o'sha qurilishda ishlaydigan mutaxassislarimiz borligi uchun shu qurilish korxonasi endi keyinroq shunga qarab imkoniyatimizdan kelib chiqib nimadir qilib baribir to'xtab qolmasligimiz kerak endi bu mablag'siz fondsiz nimasiz u partiya ham hattoki o'sha harakat ham endi boshida bir nima bo'lib qoladiyu keyin to'xtab qolish mumkin endi o'zbekchasiga aytiladi bo'sh qop tik turmaydi degan gap bor albatta haligi to'g'ri quruq joyda hech narsa giyoh unmaydi degan gaplar bor bu nuqtai nazardan qaraganda albatta u partiyami yoki boshqa bir harakatmi qandaydir bir maqsadda harakatlayotgan odamni o'ziga yarasha bir mablag'i bo'lishi kerak qandaydir kimlardir qaysidir bir homiydan pul olsa yana bir boshqa tomondan boshqa bir shunaqangi o'sha partiyaga a'zo bo'lgan biznesmen deyiladimi yo korxona
sahiplerimi ula yordam kılış gerek. Benimce bu indi bu taklanmaya yok bu mesela tur narsayan bu mesela gerek ki bundan taşkara aşı Rusya'da indi cüde kopçili biz Özbekistan ile yaştan yedi cüde onu halge siyasetteki maskara bozan deyişerdi. Siyasi şovla de kop çıkardı. Jirinovskini yaxşı tanışadı. Keyin o'sha dan bir intervyular juda ko'p intervyular bo'ladi. Yaqinda shu Dosh telekanalida o'sha ochiqchasiga suhbat bo'ldi-da. Shunda so'rashdi-da, unda so'rashdiki, sizni shu partiyangizda qanaqa shu biznes bilan shug'ullanadimi, daromadlari qanaqa? Deganda u haqiqatan o'ziga qarashli, o'sha partiyasiga qarashli korxona zavodlar borligi. Hatta ki qaysidir viloyatda tug'ilmadi, qaysidir bir viloyatda aytdi gubernatori o'sha Jirinovskiyning partiyasidan saylangan. Hokazo demak qandaydir korxona ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi, u partiya rivoji uchun xizmat qiladi deb aytdi. Menimcha buni bir noto'g'ri yoki bo'lmasa to'g'ri kelmaydigan siyosatga yo partiyaga o'rkemaydigan tomonlar bo'lmasa kerak, nima deysiz? Yo'q, menimcha yo'q. Endi Yevropada qanaqa, Amerikada qanaqa, bulardan meni shaxsan xabarim yo'q. Lekin mana Rossiyani o'zini siyosatida yurgan ko'pgina partiyalari o'sha ishlab chiqaradigan korxonalari ko'plarini hattoki endi ularda qonunchiligida bor o'sha supermarketlari ja katta-katta o'sha ishlab chiqarish korxonalari bulari bor. Endi tajriba almashish deymizmi, nima shulari ko'rganini qilganini endi bor imkoniyatdan foydalanishimiz kerak. To'g'ri. Shu endi hozircha o'sha shundan boshladik o'sha ishlab chiqarish nimasini. Endi baribir uni kelajakda kengaytiramiz. Endi 12da bir ikkita nimamiz bor, o'sha doimiy ishlaydigan o'sha hisobchilarimiz, boshqalarimiz, deylik o'sha vadichil, bularga baribir maosh kerak. Bir tadbir o'tkaziladigan bo'lsa, unga ham baribir mablag' kerak. O'sha xomiyni nimasini olganimiz bilan u tugab qolaveradi-ku. Endi shu maqsad baribir mablag' masalasini kelishdi. Qo'lda berganga qush to'ymaydi deydi. Biror kishi bir kishi beradigan mablag' baribir u doimiy bo'lmaydi. Albatta o'sha doimiy bo'lmaydi. Qayta-qayta so'rash ham yaxshi emas baribir. Keyin shularni hisobga olib Abdujabbor aka, hozir qandaydir siz bilan ovozingiz eshitilmay qoldi. Men shu hozirgi ovoz yaxshi eshitilmay qoldi. Mana yaqinda kengashimizda bir qaror qilib, reklama o'rnida aytmoqchimanki, Taraqqiyot partiyasining radiosi uchun tanlov e'lon qilingandi. Zamondosh shu saytining kirib qarasangiz chap tomonda u e'lon hozir ham turibdi. Albatta o'sha Taraqqiyot partiyasi radiosida ishlash istagini bildirib vatandoshlarimiz, jurnalistlar murojaat qilishyapti, tanlov davom etyapti. Hozircha o'sha tanlovda ishtirok etgan jurnalistlar ichida ishlash imkoniyatlari bor kishilar ham bor, lekin o'sha tanlov muhlati nihoyasiga yetmaganligi uchun yana hozir o'sha hujjatlar qabul qilish davom etyapti. Man mana shu anons reklama o'rnida Abdujabbor aka bilan bo'layotgan suhbat orasida o'sha Taraqqiyot partiyasining radiosini muharrirligi uchun tanlov davom etayotganligini yana bir bor eslatib o'tdim. Abdujabbor aka, menimcha mana yana aloqa tiklandi. Hozir yana ishda boshladik sizni. Demak yaxshi. Hozir bilganimiz sizdan biz bilganimiz demak birdan bir eng muhimi mana shu
Taraqqiyot partiyasini O'zbekistonda ro'yxatdan o'tkazish uchun rozilik bildirilgan rasmiy javob olganinglar va hozir imzo to'plash kampaniyasi ketayotgan desa ham bo'ladi. Shunaqangi bir pallada suhbatlashayotgan ekanmiz. Bizni ko'rayotgan va eshitayotgan vatandoshlarimizga mana shu Abdujabbor akani tashkil qilib shu bir yaxshi ezgulik yo'lida harakat qilayotganligini qo'llab-quvvatlashlarini istardik. Chunki Abdujabbor aka qo'llab-quvvatlov hamma shu vatandoshlar, xayrixoh odamlar tomonidan qo'llab-quvvatlash bo'lmasa, bir ishni barakasi yoki bo'lmasa nihoyasiga yetkazish juda og'ir kechadi menimcha. Lekin mana hozirgacha juda harakatlar, ba'zi bir partiyalar va hokazo tashkilotlar juda ko'p tuzilgan. Meni kuzatganim, mana shunaqangi tashkilotlar tuziladi-da, kimlardir unga shu nima deydi? Bir to'g'anoq bo'ladi, yo to'siq bo'ladi, yoki bo'lmasa o'sha qilayotgan ishingizdan bir sovutish uchun harakatlar bo'ladi. Har turli yo'llar bilan shu bezdirish bo'ladi. Ko'p bizni yaxshi bir niyatlar bilan, xayrli niyatlar bilan ish boshlagan vatandoshlarimiz bor edi, oxirida qo'l siltab ketganlarini guvohi bo'lganmiz-da. Endi mana shunday mashaqqatli yo'lni tanlagansiz, bu O'zbekistonda bir siyosiy kurash olib borish uchun yo'lga chiqish uchun ham ancha jur'at, jasorat kerak. Menimcha siz va sizning safdoshlaringizda bunday jur'at, jasorat yetarli deb o'ylaymiz. Vatandoshlarimiz ham albatta shu siz qilayotgan xayrli ishlarni yaxshi bir yakun topishi uchun tilakdosh ekanliklarini bildirib, xat-xabarlar yo'llayotganlar ham ko'p. Bugungi suhbatimizda ishtirok etib, biz bilan mana shu o'zingiz faoliyatingiz haqida ozmi ko'pmi aytib berganingiz uchun rahmat. Bizni eshitganlaringiz uchun. Shu joyda bir ikki og'iz qo'shimcha qilsam maylimi? Albatta, marhamat. Ha. Shu masalani nima qilganimizdan keyin ha, yana bizga savollar bo'lib qoldi. Partiya da qanaqa nima endi qisqagina qilib aytib o'tay. O'sha biz faqat qonunchilik qonun doirasidan chiqmagan taqdirda ish tutmoqchimiz. O'zimizcha analiz qilganimizda nima qilganimizda o'sha hozir mana keng tarqalayotgan o'sha nozo'ravonlik kurashlar, o'sha hattoki o'sha Gandini nimalari bizni o'zbek millatimizga hozirgi sharoitda to'g'ri kelmaydi. Bizning maqsadimiz hech qanaqa bir urush yoki bir ulardan endi o'zi saqlasin nima emas. O'sha hattoki mana u hozircha bizda o'sha demonstratsiyalar qilish, nimalar qilish, bular ham hozircha bizning nimamizda yo'q. Biz faqat qonun doirasida ish tutmoqchimiz. Endi a'zo bo'lmoqchi bo'lganlar endi o'zicha qiziqishariku qanaqa qilib nima qilamiz, urush qilamizmi, bosh qilamizmi, hattoki shunaqa nimalar ham bor. Yo'q, bizda u unaqa nima yo'q aslo. Yana ikki og'iz anons o'sha yaqindagina muhokama qilib o'zi qaror qabul qildik. Mana bu yil 2013-2014 o'quv yillari uchun o'sha Rossiya davlatida 20 ta o'quvchini o'zimizni yonimizdan o'qitmoqchimiz. Oliy o'quv yurtlariga. Partiya mablag'i hisobidanmi? Partiyani mablag'i hisobidan. Endi Rossiyada xabaringiz bor, o'sha o'qishlar nimalar, o'sha chetdan kelgan nimalar uchun o'quvchilar uchun, studentlar uchun pullik o'sha bizda asosan Moskvada, Sankt-Peterburg, Novosibirsk, Yekaterinburg mana shu shaharlarda mana o'zi muzokaralarni sekin-sekin boshlaymiz. Endi
3'teden boladı mı, 5'teden boladı mı, neçteden düşse, misal, bittesi Moskva'ya düşüp kalışı mümkün. Eğer kimde kim haks bildirir diyen olsa, ozunu, farzantlarını okutu, makılıp, kiyin, şu şart bilen ki, oşu, yerdeki, oşu, okusu tamam kıyandan kiyin, şu bizi partiyamız için belini bağlam, hizmet kılış gerek. Şu yangilikler şu hazırca. Endi Abdujabbor aka, men sizni o'sha qilayotgan ishlaringiz, yana qilmoqchi bo'layotgan ishlaringiz juda quvonarli. Sizlar yuqorida aytdingiz, ba'zi bir boshqa mamlakatlarni o'sha dohiylari borgan yo'ldan emas, bir o'zimizni yo'ldan, o'zimizni bir boshqa o'zimizga xos bo'lgan bir yo'ldan borish. To'g'ri. Ha, boshqa usullardan emas dedingiz. Haqiqatan o'sha hozir men suhbatni siz bilan yakunlamoqchi edim, lekin siz mana 20 ta shu vatandoshlar farzandlarini bepul o'qitmoqchimiz, oliygohlarda deganingizdan keyin yodimga tushdi. Germaniya 2. jahon urushidagi mag'lubiyatdan so'ng eng asosiy e'tiborni ma'rifga qaratgan. O'sha ilm fanga qaratgan ekan. Demak, siz boshlamoqchi, sizni partiyangiz shu boshlamoqchi bo'lgan, qilmoqchi bo'lgan ishlar ham eng avvalo ilm fanni rivojlantirish, shu odamlar orasida targ'ibot, tashviqot, haq huquqlarini tanitishdan boshlanyapti-da. Umumiy qilib aytganda, masalan, o'sha taraqqiyot partiyasi radiosi deganingiz ham o'sha orqali bir qanday aytib tezroq hokimiyatga yetib kelish emas, haq huquqlarni tanish, tanitish, tanishtirish va bu yerda mana aytyapsiz endi shu oliygohlarga o'qishga kiritish uchun bu ilm fanga shu ziyon nurlarini tarqatish bu juda ham xayrli va savobli ish deyishadi. Abdujabbor aka, mana mazmunli suhbatingiz uchun yana bir bor rahmat. Mabodo yana bundan keyin fikr paydo bo'lgan bo'lsa, yana aytishingiz mumkin. Lekin menimcha bugungi suhbatimiz yetarli bo'ldi deb o'ylayman. Lekin yana shu zamondosh telekuruvchilari sayti yoki radiosi tinglovchilarda qandaydir bir savollar paydo bo'lsa, hech shu ikkilanmasdan bemalol yo'llashlari mumkin. Biz esa ularning savollarini Taraqqiyot partiyasi markaziy kengashi a'zosi Abdujabbor Ismoilovga yoki u kishi kerak bo'lsa, u kishini safdoshlaridan biror boshqalariga murojaat qilib, ana shu savolga javob olishga harakat qilamiz. Bugungi suhbatimizni tinglaganingiz uchun barcha zamondosh ko'ruvchilarga, tinglovchilarga tashakkur bildiramiz. Abdujabbor aka, sizga ham rahmat. Barchangizga rahmat. Hammaning ishlariga omad. Rahmat. Rahmat.